to'rt mana bu 3 bo'lar ekan demak SN2 ikkimiz 3 yo'e ko'paygan 3 9 teng 9 metr bo'lar ekan. Yani mana shoshganda <laughs> shunaqa bo'lyapti tenglar qolib ketyapti boshqa narsalar yozilyapti demak ikkinchi sekundda bu 9 metr masofani bosib o'tar ekan tushunarlimi <laughs> 52 bo'ldi 53 ni ham o'chirib qo'yaman ana 53 ga keldik mana va nihoyat nechi minutda kelibmiz mana shuni ko'rib qo'yayli juda yaxshi tez ishlayapmiz qirq besh minutda kelib qolibmiz shunda ham shunda ham hali ko'p bu vaqt yarim soat bo'lgandir deb o'yladim ha mayli demak shoshganda o'zi shu vaqt tez o'tadi nimagadir bilmayman ehiin i̇şte nisbiylik nazarasida demak <laughs> tinch holatdan boshlab tekis tezlanuvchan harakatlanayotgan moddiy nuqta deydi tinch holatdan boshlab tekis sezlanuvchan harakat qilayotgan moddiy nuqta yo'lning to'qqizdan bir qismini deyapti s taqsim to'qqizni t bir oh, teng bir sekundda o'tdi deyapti bir sekunda o'tdi endi u yo'lning qolgan qismini necha sekundda o'tadi deyapti u barakalla mana shu masalan ko'pchilik noto'g'ri yondashib noto'g'ri yechib qo'yadi abituriyentlarimiz albatta mana bu yerni deydi bu yog'i deydi mana buyog'i sakkiz es taqsim to'qqiz bo'ladi deydi keyin bunday deydi s taqsim to'qqizim bunga teng ya'ni boshlang'ich tezliksiz harakatlanishni boshladida bu mana S taqsim to'qqizim deydi a t bir kvadrat taqsim ga teng deydi vo deyman молодец deyman Barak barakalla umringdan baraka top deyman sakkiz s taqsim to'qqizim deydi a t ikki kvadrat taqsim ikki deydida de, mana bir, basıp, bu yer t 2 vaqtda bosib o'tdi bu deydida mana bu yerda alarni topib tenglab qo'yaveradi keyin aytaman bu yo'lni boshlang'ich tezlik bilan boshlamayaptimi deyman yo'q deydi qani boshlanish tezlik deydi yo'q berilmagan deydi bu yerda nol tezlik tekis tezlar uchun harakat qilayotgan bo'lsa bu yerda qandaydir tezlikka erishmaydimi og'ayina desam e ha shuni inobatga olmabman deydida keyin mana buni o'chiradi keyin bunaqa ishlaydi kallangni ishlat deyman buni deyman mana bunday qil deyman mana mana shu es masofa to'g'rimi deyman ha deydi buni t vaqtda o'tadi deyman bu yerda demak boshlanish tezlik nolmi deyman ha deydi demak es teng deyman a t kvadrat taqsim 2 deyman ya'ni jami yo'lni t vaqtda o'tdi deb ut, qaragan deyman xo'p deydi keyin ana endi alarni tenglaysanmi boshqani tenglaysanmi o'zing bilasan deyman mana a taqsim ikkilarni tenglabbo ham bo'laveradi deyman shunda nima bo'ladi a taqsim ikkini topsak s taqsim to'qqiz t bir kvadrat bo'ladi teng bo'ladi endi bu yerda a taqsim ikkini topsam t kvadrat pastga tushadi s taqsim t kvadrat bo'ladi to'g'rimi slar ham damini oladi proporsiya qilsak t kvadrat teng 9 t 1 kvadrat bo'ladi demak ildiz olborsam t teng 3 t 1 t birimiz bir ham 1 bir sekundga teng deyman demak jami yo'lni qancha vaqtda o'tarekan deyman 3 sekundda deydi vo qoyil deyman mana jami yo'lni 3 sekundda o'tadi mana bu yerda 1 sekundda o'tyapti bu yog'i nechi sekundda o'tadi desam 2 deydi o malades deyman chunki har samon mana t teng t 1 plyus t 2 bo'ladi to'g'rimi ma? mana ya'ni jami vaqtimiz t 1 plus t ikkiga teng T'imiz 3 chiqdi t birimiz bir plyus t 2 t T2imiz nechi chiqadi 2 sekund bo'ldi <laughs> muammo yo'q demak ana salomat bo'lasiz deydi-ku. unaqa javob chiqmayapti deb o'ylanib o'tirmang endi bundan keyin shunaqa masalani elementar juda ham ahamiyat berish kerak 54. mayda chuydasigacha ellik to'rt tinch holatdan teksizlani uchun harakat qilayotgan moddiy nuqta butun yo'lni t vaqtda bosib o'tsa shu vaqtning birinchi yarmida u yo'lning qanday qismini bosib o'tadi deyapti qoyil mana demak moddiy nuqta t vaqtda es masofani bosib o'tayotgan ekan t vaqtda es masofani bosib o'tayotgan ekan endi aytyaptiki shu vaqtning yarmida deyapti shu vaqtning yarmida u qanday masofani bosib o'tadi deyapti mana bu yerga masalan t taqsim ikki vaqt ketdi qandaydir s ks masofa bosib o'tish kerak shu yerda ya'ni es ksni sga nisbatan topishim kerak ya'ni qanday qismini bosib o'tadi o'sha yo'lni deyaptida o'shaning uchun qismini topishimiz uchun shunaqa qi mayli sizlarga hozir ko'rsatib qo'yaman o'zim qismini qanday topishni demak s s deganimiz nimaga teng s umumiy s masofa bosib o'tdi qanday vaqtda t vaqtda s teng a t kvadrat taqsim ikki bo'ladi endi mana bu sx nimaga teng bo'ladi sx teng a ko'paygan ya'ni tinch tinchva paytdan tekis uchun harakat qilib deyapti ya'ni mana bu yerda boshlanish sezdik nol shuning uchun a kvadrat taqsim ikkini o'zini yozamiz demak a ko'paygan t taqsim ikkini kvadrati taqsim ikki bo'ladi xo'sh nima qilamiz yana boyagi ishni qilamiz a taqsim ikkilarni tenglabomiz bo'ldi bu yerda a taqsim ikkini topsam es ik taqsim mana bu bo'lish bo'lib tushadi t kvadrat ya'ni taqsim 4 bo'lish kerak ya'ni 2 ikkini kvadrati ku. 4 nima qiladi tepaga chiqib ketadi teng bo'ladi es taqsim t kvadrat bo'ladi to'g'rimi es taqsim t kvadrat bo'ladi ana nima bo'ldi t kvadratlar ketdi ni topsangiz S taqsim 4 bo'ladi ana ya'ni nariga S yo'lni 4 dan 1 qismini o'tar ekan ya'ni S yo'lni 4 dan 1 qismiga to'g'ri kelyapti ya'ni bu 1 taqsim to'rt es degani to'g'rimi mana demak to'rtdan bir qismini o'tarkan vaqtni yarmida tushunarlimi vaqtni yarmida yo'lni yarmini o'tadida deb deb qo'yadida o bu tekisiacha harakat qilyapti og'ayni o'ylab gapir deb qo'yish kerak o'sha yerda demak to'rtdan bir qismini o'tishi kelib chiqdi oltmish ikkiga kelibmiz oltmish ikki demak oltmish ikki keyingi varaqda ekan darslarni ulashib turinglar maylimi ulashmasanglar bo'lmaydi boshqalar ham ko'rsin hamma ko'rsin fizika o'rganayotgan tinch turgan jism o'zgarmas tezlanish bilan harakat boshlab deydi uchinchi sekundda 5 metr yo'l bosdi u dastlabki 3 sekundda necha metr Ha, mayli demak bu uchinchi sekundda deyapti demak n bilan belgilayman uchinchi sekundda n nimaga teng 5 metr yo'l bosdi. ana shuni farqiga boringlar uchinchi sekund bilan 3 sekundni farqiga boringlar endi qaranglar uchinchi sekundda besh metr yo'l bosibdi endi bu dastlabki uch sekundda qancha yo'l bosgan deyapti ya'ni dastlabki uch sekundda qancha yo'l bosgan esini so'rayapti buni qanday topaman tinch holatdami tinch turgan jism deyapti demak tinch turgan ekan tekissezdan chun harakat qilib uchinchi sekundda besh metr yo'l yuribdi keyin uni jami uch sekunddagi bosib o'tgan yo'lini toping deyapti kelinglar yana bir tushuntirib yuboraman ana qaranglar teeuchun harakat qilibdi uchinchi sekundda mana bu uchinchi ten yes, yani da yani da yes. yes, n teng uchinchi sekundda esen ya'ni besh metr yo'l bosibdi endi uch sekund davomida deyapti ya'ni mana bu uch sekund davomidagi bosib o'tgan yo'li bo'ladi es t vaqt davomida tushunarlimi o'shandi so'rayapti mana bu kattasini so'rayapti ana demak bu uchinchigina sekundda bosib o'tgan demak bu esni qanday topaman boshlanish tezlik nol ya'ni tinch holatdan harakatga kelyapti at kvadrat taqsim ikki deyishim kerak t bor lekin a yo'q a ni topishim uchun mana bu berilgan mana bu bequdaga berilmagan demak esen teng bunda yana v 0 yo'q a taqsim 2 ikki n minus bir deb qo'yaveraman demak a ni topaman bu yerga olib kelib qo'yaman bo'ldi muammo hal besh aimi kerak o'zi bizga ikki ko'paygan uch minus bir ikkila uch olti oltidan birniecsa besh mana bu qisqarib ketib a teng ikki metr taqsim sekund kvadrat chiqarkan bu yoqqa ko'payib demak ikkini qo'yaman bu yerga ikki ko'paygan uchni kvadrati taqsim ikki javob to'qqiz metr ekan demak uch sekund davomida jami o'zi to'qqiz metr bosib o'tgan ekan to'qqiz metr masofani endi oltmish oltiga e kelibmiz mana oltmish oh. olti gorizontal holatdagi masalalarni yechib bo'ldik manimcha bitta qoldimi ana 60. 6. demak agar ha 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 bo'ldi tushundim bu har yili so'raladigan ezilib ketgan masala o'shaning şey uchun yodvon bo'lib ketganda u endi aytyapti uchinchi sekundda bosib o'tilgan yo'l deydi bir jism tekislikgan uchun harakat qilishni boshlagan ekan tinch holatda tinch holatda ya'ni boshlanish tezligi yo'q uchinchi sekundda bosib o'tilgan yo'li deydi sakkizinchi sekundda bosib o'tgan yo'ldan deydi es n birni es n ikkiga nisbatan uch marta katta deydi ya'ni mana bu uch marta katta bundan shuning uchun uch üç pastda bo'ladida to'g'rimi ana demak mana shunday holat bo'lyapti deydi jism tezlanishini topib ber deyapti u malades mana shunaqa masalalar ko'paysin deb qo'yish kerak es n bir ya'ni uchinchi sekundda bosib o'tgan yo'l nima bo'ladi a taqsim 2, ikki n 1, minus bir bo'ladi es n ikkichi a taqsim 2, ikki en ikki minus bir bo'ladi ya'ni bir xil teznaish bilan harakat qilyapti ikkalasini ham boshlanish sezligi yo'q ya'ni bir jismniki bo'lgandan keyin boshlanish bo'lmaydi-da. to'g'rimi endi bularning nisbati 1 taqsim ga teng ekan mana 1 taqsim uch a taqsim lar qisqarib ketadi Topish iloji yo'q to'g'rimi buni hisoblab ko'raman agar 1 taqsim uch bo'lsa bo'ldi masalan hali nasib qilsa 2 ko'paygan n'imiz 3 minus bir taqsim 2 ko'paygan 8 minus bir teng 1 taqsim uch chiqishi kerak bu bu hali man javobini yozayotganim yo'q 2 3 6 6 dan 1 ni besh 5 2 o'n olti 16 oltidan bir isak o'n 15. demak точный teng chiqdimi demak tezlanishning har qanday qiymatida 1 taqsim uch chiqadi bu degan javob bo'ladi ya'ni tezlanishni qanday qo'ysak ham nechi qo'ysak ham baribir qisqarib yo'qolib ketadi o'shaning şey uchun tezlanishning har qanday qiymatida o'sha şey narsa nisbat uchga teng bo'ladi ya'ni sakkizinchi sekundda bosib o'tgan yo'l uchinchi sekunda bosib o'tgan yo'ldan baribir uc marta katta bo'ladi tezlanish qanday bo'lishidan qat'iy nazar ana saksoninchi yetmishni ishladikmi yetmishni ishlamay saksonga o'tib ketyapmiz 70. demak boshlang'ich tezliksiz Ha, boshlang'ich tezlik bilan deydi boshlang'ich tezlik bilan to'g'ri chiziqli teks sezlanuvchan harakat qilayotgan jismning boshlangich tezligi va tezlanishi 3 marta oshirilsa uning birlik vaqtcdag kuch necha martah demak boshida bu nol va a tezlanish bilan harakat qilib ko'ribdi keyingi safar endi boshlang'ich tezligini ham uch marta oshiribdi tezlanishni ham 3 marta oshiribdi 3 a bo'libdi endi bu holatda yo'l nechchi marta farq qiladi bunda es bir bunda es ikki masofa bosib o'tgan bo'lsa s ikki taqsim es birni topishim kerak tushunarlimi ya'ni nechi marta ko'proq bo'ladi deyapti ya'ni nechi marta farq qiladi deyapti es birim v nol plyus e, v nol t plus a t kvadrat taqsim ikki s ikkimiz vu nolni o'rniga nima qo'yaman uchu nol qo'yaman uch v nol t plyus 3 a t kvadrat taqsim 2. chunki aimiz a ga teng mana to'g'rimi demak endi buni nima qilamiz 3 ni qavsdan tashlab chiqarib yuoraman not plyus a t kvadrat taqsim 2 bo'ladi demak qaranglar mana mana bu narsa nimaga tengmi? mana bu s1 ga tengmi demak s2 imiz 3 ta s 1 ga teng ekan bo'ldi 3 marta nima qilar ekan ortar ekan bo'ldi ana. masalamiz hal bo'ldi sekundlik masala o'zi buni kalada ishlab qo'yish kerak endi o'rganaverasizlar sekin astalik bilan musulmonchilik sekin astalichilik bilan bo'ladi deydiku biza ustozlar shunaqa deb qo'yadi saksoninchi saksoninchi moddiy nuqtaning harakat tengnamasi deydi x teng o'n minus to'rt t endi nisbatan oson masala lekin ishlab bergim keldi deydiku nuqtaning tezligi x o'qqa -ok nisbatan proeksiyasi qanday bog'langan deyapti demak bu ekan tezlikni vaqtga bog'lanish tenglamasini so'rayapti o'zi qanday bo'lardi tezlikni vaqtga bog'lanish tenglamasi o'tganmiz mavzuda nima edi v nol plyus at edi mana v nol bormi mana bu yerdan topamiz buni asl ko'rinishi qanday edi x teng x nol plyus v nol t plyus ata 2 taqsim ikki edi to'g'rimi mavzuda tushuntirundim endi ozod x ks nolga teng bizaga k nol kerakmi yo'q bu nolchi minus to'rt bo'lib turibdi tezlikka hech zamonda manfiy olamiz deganman yo'q kordinata tenglamasida tezlik manfisi manfiyisi nimani bildirardi a tezlikni manfisi bu biz tanlagan yo'nalishga teskari harakat qilyapti degani to'g'rimi ana endi bu tezlikni biza boshlanish tezligimizni bu nolimizni ölümüzde... to'xtab turing to'xtab turing shoshmang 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 deydiku bo'ldi hozir gaplashamiz x o'qqa proyeksiyasi qanday bo'ladi deb qo'ygan ekan o'shaning uchun olarkanmiz x o'qqa proyeksiyasi deb qo'yibdi de. to'xtanglar <laughs> yaxshisi bunday qilaman men hozir man sizlarga yolg'on narsani o'rgatib ketmang o'ttiz to'qqizni saksoninchisimi tezlikka manfiy olib bo'lmaydi lekin x o'qqa proyeksiyasi deganga o'ylanib turibman o'ttiz to'qqizni saksoninchisi shunday qarayman sakson ajobb ekan x o'qqa proyeksiyasi desa manfiyni olamiz demak o'zi aytib turibdi x o'qqa proyeksiyasi bu biz tanlagan yo'nalishga teskari yurgani uchun x o'qqa preksiyasini so'rayotgani uchun shunaqa ka qilamiz tezlikni vaqtga bog'lanish emas desa minusni olmaymiz tushunarlimi x o'qqa preksiyasini olyapmiz xolos ya'ni teskari yo'nalgani uchun manfiy qilamiz minus to'rt metr ta'sim sekund deymiz x o'qqa proeksiyasi mana bu yerda ham x o'qqa preksiyasi turadi mana buerham x bo'ladi demak x o'qqa preksiyasi so'ralsa tezlikdagi manfiy ishorani olamiz boshqa paytda og'aynilar unaqa qilmanglar bo'lmaydigan narsa u faqathozir ik oa proeksiyasini so'rayotgani uchun olyapmiz demak a ni topishsak nechchi bo'ladi a mana a t kvadrat taqsim ikki bu yerda uchta kvadrat turibdi tenglaymiz deb A at kvadrat taqsim ikkini uch t kvadratga tenglaymiz t kvadratlar yo'q bo'lib ketsa a teng olti yoki bo'lmasam ana shu yerda turganini ikkiga ko'paytirib olamiz degandim to'g'rimi ya'ni t kvadratga ko'payib turgan hadni ikkiga ko'paytiriborsa tezlanish kelib chiqadi deb o'rgatgandim mavzuda 6 metr taqsim sekund kvadrat bo'ldi demak <laughs> e? e, e, endi o'rni o'rniga qo'yamiz v x teng bo'ladi minus to'rt plyus olti t ana ajobb hozir ko'rdimku orqasidan demak sakson yetti sakson 81. sakson 85 sakson besh ekanku nima eni 85, 85, 85. besh sakson besh endi aytyapti bu yerda <laughs> e, Vx x berilgan ekan teng ikki plyus uch t ekan endi ko'chish proyeksiyasini ha, e, proyeksiya degan narsalardan qo'rqib o'tirmanglar ko'chni proyeksiyasi Prosta e, yo'l tenglamasini so'rayapti x. S yes, ni t ga bog'lanish tenglamasi endi bu S t nima bo'lardi V0 t plyus at kvadrat taqsim ikki to'g'rimi ana v 0 nechiga teng mana buni asl ko'rinishi qanday mana V0 AT a bo'lishi kerak to'g'rimi V0 AT. t ga ko'payib turibdi nima 3. demak bu yerda a ko'payib turibdi aimiz ga teng ekan 3 metr taqsim sekund kvadrat t v 0 chi? v vunöl. 0 V0 imiz 2 metr taqsim sekund Mana bo'ldi olam gulison mana bu yerda s t teng bo'ladi V0 imiz nechchi 2. 2 t tga hech narsa qo'yilmaydi o'zi vaqtga bog'lanish tuzishimiz kerak a aimiz uch uchni ikkiga bo'lsam bir yarim bir yarim t kvadrat bo'ladi tushunarlimi ana demak nechchi sakson beshmidi ikkita plyus bir yarim t kvadrat bo'ladi tamom endi sizlar boshlang'ich va hosilalarni bilganlaringizda endi sizlarga juda yam bundan osonroq usullarni o'rgatardim endi hosila boshlang'ichn bilmaydida ko'pchilik shuning uchun mana shu usul yaxshi chunki hosila integral degan matematika eng oxirda o'tkaziladi. lekin boshida kerakda u bizaga Aynan fiziklarga eng boshida kerak 85 ketdimi 88. 88. endi aytayapti. 88-chi. v teng besh minus t tenglama bo'yicha tezlik tenglamasi berilgan ekan boshlanish koordinatasi 20 metr bo'lsa deydi uni harakat tenglamasini tuzing deyapti harakat tenglamasini tuzish uchun bu tekis harakat qilyaptimi tezlanuvchun harakat qilyaptimi o'shani bilib olishimiz kerak ya'ni x ni t ga bog'lanishini tuzishimiz kerak harakat tenglamasi bu koordinata tenglamasi ham deganmidim degandim x teng x nol plyus v no t plyus yani a t kvadrat taqsim ikki nimaga shuni yozdim chunki bu ham tekis tezlanuvchan harakat bo'lyapti e sekinlanuvchan ekan uzr ya'ni tekis o'zgaruvchan harakatda demak bunimiz nima bo'ladi v b nechiga teng darrov ayting mana beshga teng to'g'rimi besh metr taqsim sekund a ch minus ikki metr taqsim sekund kvadrat aimiz manfiy demak tekis sekinlanuvchan harakat bo'lyapti tga ko'payib turgan xat a bo'lar edi to'g'rimi tezlik tenglamasida judayam -e charchadim x nolimiz yigirma plyus vu nolimiz mana besh t pilus plyus deyishim kerak edi teznanish manfiy bo'lgani uchun minus bo'lib ketadi to'g'rimi endi ikkini qo'ysam ikkini ikkiga bo'lib yuborsam nima bo'ladi minus t kvadrat o'zi qolib qoladi bo'ldi ya'ni minus ikkini ikkiga bo'lsam minus bir bo'ldi tamom demak mana de shunaqa bo'larekan Koordinata tenglamasi 91. bir darrov to'qson Aha. endi mana unda grafik berilgan ekan o'sha şey grafikdan foydalanib X0 0 ekan endi grafikdan foydalanib ham koordinata tenglamasi tuzishni ko'rsatib ketay dedimda de. t sekund ikki sekunddan harakat qilyapti to'rtga erishdi tezligi mana bu nima bo'ldi besh bo'ldi ana demak harakat tenglamasini tuzishimiz kerak ekan harakat tenglamasini tuzish uchun yana mana shu narsa kerak bo'ladi bizga ya'ni x teng x 0 plyus v 0 t plus a t kvadrat taqsim ikki to'g'rimi demak x 0 nolimiz nimaga teng mana o'zi berib qo'yibdi masalan shartida nolga teng deb yozaver bemalol deb qo'yibdi demak bizaga boshlanish tezlik kerak boshlanish tezlik nechchi 2. demak 2 t va a kerak ana ani topish uchun nima qilaman mana tezlikni vaqtga bog'lanish tenglamasidan ani topishni o'tganmiz o'rganganmiz nechi marta topganmiz to'g'rimi bundan oldingi mavzularda o'ttiz sakkizda demak a ni topish uchun v minus v nol taqsim t deymiz mana vimiz to'rt bo'lyapti boshlang'ich tezligimiz ikki bo'lyapti mana taqsim t besh sekundda o'zgaryapti o'sha tezlikda to'rtdan ikkini ayirsak besh nol butun to'rt bo'ladi to'g'rimi metr taqsim sekund kvadrat ikkini beshga bo'lsam nol to'rt bo'ladi endi bu yerda nol ni ham ga bo'lishim kerak mana a taqsim ikki bo'lib turdi-ku. plyus nol to'rtni ga bo'lsam nol ikki t kvadrat bo'ladi mana shu javob bo'ladi ikkita plyus nol ikki t kvadratedi oh. bu ikkita plyus nol ikki t kvadrat ana jismning harakatining nima? shuncha u qachon to'xtaydi deyapti uh oh, qoyilan mana shu masala ham muammo bo'ladi har yili abituriyentlarimiz uchun o'shani ham ko'rib ketaylik demak nechchi kelgundim to'qson uchga kelibman a to'qson uchgacha o'chirib qo'yay qilgan ishim ko'zimga ko'rinib tursa yaxshi bo'ladi hali ozgina qolibdi nasib qilsa to'qson uch to'qson uchinchi jismning harakat tenglamasi deydi teng o'ttiz t minus 0,2 t kvadrat ekan mana mana shunaqa ekan o'zi videoga olib turibdimu ancha o'zim man charchab ketdim kamera charchab ketmabdimi bir soat bo'lib qolibdi gapirib turganimga Ha, nima deydi bu esimdan ctushib qoldi u qachon to'xtaydi ekan qachon to'xtashini topish uchun tezlik tenglamasini topish kerak chunki to'xtaydi degani tezlik 0 degani to'g'rimi oldin tezlik tenglamasini topib qachon to'xtashini ko'ramiz hop mana v teng v 0 AT, a t to'g'rimi v nolimiz nimaga teng mana buni asl ko'rinishi qanaqa bo'ladi S yes, teng v 0 plyus a t kvadrat taqsim 2 bo'ladi to'g'rimi asl ko'rinishimiz endi boshlan'ish tezligimiz 30 ekanligini bilamiz o'zi 30 o'ttizmidi bu 30 t 0.2 T ikkita kvadrat ha mayli demak boshlanish tezlik 30 metr taqsim sekund ekan tezlanishchi mana tezlanish mana bunga tenglardik mana buni ya'ni a t kvadrat taqsim ikki teng bo'ladi minus nol butun ikki t kvadrat t kvadratga ketadi a ni topsak minus to'rt nol to'rt minus nol butun to'rt metr taqsim sekund kvadrat bo'ladi to'g'rimi ana tezlanishni ham topdik boshlanish tezlikni ham topdik olib kelib qo'yamiz ana demak v nimaga teng bo'lishi kerak edi to'xtash uchun to'xtash uchun tezlik nolga teng bo'lishi kerak demak 0 teng bu nolimiz mana o'ttiz plyus mas endi minus bo'ladi chunki tezlanish manfiy bo'lib turibdi mana minus nol to'rtni qo'ysam minus bo'lib ketadi nol butun to'rt t, t. endi bu yoqqa o'tib ketsa nol butun to'rt t teng o'ttiz o'ttizni nol to'rtga bo'lsak yetmish besh chiqadi demak yetmish besh sekunddan keyin bu jism taqa to'xtar ekan demak nima to'qson beshga keldik ke to'qson besh to'qson besh choy bor a ko'k choy ko'k choy yomon ta'sir qiladi shekilli ana demak to'qson besh harakat tenglamasi x teng deydi x teng 12 t minus ikki t kvadrat deyapti u tnol paytdan to'xtaguncha qancha yo'l bosadi deyapti demak to'xtaguncha qancha yo'l bosishini topishimiz kerak endi boyagi gap o'zi qancha vaqtda to'xtaydi bu o'shani topib olishim kerak endi ungacha qancha yo'l bosadi yo'lni ham tenglamasini qilishim kerak tezlikni ham tenglamasini qilishim kerak chunki tezlikni tenglamasi qachon to'xtashini bilishim kerak tezlik tenglamasi orqali yo'l tenglamasi orqali o'sha to'xtaguncha qancha masofa bosib o'tishini topishim kerak demak v teng v nol plyus a t deyman keyin ikkinchi tomondan s yes, teng v t plus a t kvadrat taqsim ikki deyman oldin bun buni ishlataman keyin buni ishlataman to'g'rimi chunki vaqtni topib olamiz oldin qancha vaqtda to'xtashini keyin bu yerga olib kelib qo'yib masalani yechamiz oxirgacha. x teng x 0 plyus v 0 t plyus a t kvadrat taqsim ikki bo'lishi kerak edi to'g'rimi endi mana v 0 imiz nechaga teng v 0 12 metr taqsim sekundga teng ekan mana ya'ni t ga ko'payib turgan xat nima bo'ladi v no'l bo'ladi t kvadratga a ni yarmi ko'payib turadi hamisha demak endi yana shunday qilib o'tirmay minus to'rt metr taqsim sekund kvadrat bo'ladi to'g'rimi ya'ni minus ikki emas minus to'rt bo'ladi chunki a taqsim ikki shunga teng boyagi buni yechyapmizku hozir necha marta yechdik to'g'rimi ikkiga ko'paytirib qo'ysak ham bo'laveradi mana shu yerga demak tezlik tenglamasiga qo'yaman v nol ya'ni nol teng v nolimiz o'n ikki plyusmas endi minus bo'ladi minus 4 t kvadrat e. t kvadrat qayerdan keldi bu 4 t teng 12 t teng 3 sekunddan keyin bu jism o'zi to'xtar ekan to'g'rimi endi v 0 bor ha v 0 nechchi 12 ikki ko'paygan t 3 sekundda to'xtar ekan 3 sekund plyus amiz a qani a, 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 a minus to'rt mana bu minus bo'ladi endi minus to'rt t yemez. nechchi bo'ladi t t hozir gaplashyapmizku mana uch sekundda to'xtaydi deyapmiz to'qqiz t kvadrati taqsim ikki o'n ikkala uch o'ttiz olti to'rt to'qqiz o'ttiz olti ikkiga bo'lsam o'n sakkiz teng o'n sakkiz metr yo'l bosib o'tar ekan tushunarlimi demak bosib o'tgan yo'li o'n sakkiz bo'lar ekan tamom keyingisiga o'tamiz to'qson 95 beshni hozir ko'rdik 98 e ga keldik ana yani, hamma joyim nima bo'lib tarang bo'lib ketyapti bir kerish yuborsam yaxshi bo'lib ketaman deydi. 98. sakkiz jismning boshlanish tezligi 10 ekan V0 teng 10 metr taqsim sekund ekan nimaga bundaq qilib qo'ydim tezlanishi 1 metr taqsim sekund kvadrat ekan va tezligini ikki marta orttirish vaqtida qanday masofa o'tadi deyapti ya'ni tezligi ortib ketadi to'g'rimi ya'ni o'n ekan boshlanish tezligi tezlanish mana bir tezligi ikki marta ortdi degani nima degani u tezligi ikki marta ortdi degani ikki vu nol bo'ldi degani ya'ni tezlik yigirma bo'ldi degani to'g'rimi o'nida yigirma bo'lsa tezlik ikki marta ortgan bo'ladi o'shanda qanday masofa bosib o'tadi deyapti es teng v kvadrat minus v nol kvadrat taqsim ikki dan hisoblab qo'yaverasizlar uni bo'ldi muammo yo'q demak vni kvadrati to'rt yuz minus yuz taqsim ikki ko'paygan a uh, bir ya'ni uch yuzni ikkiga bo'lsak bir yuz ellik metr masofa bosib o'tar ekan keyin to'qson sakkiz ketdi bir yuz bir to'qson sakkiz to'qson besh demak bir yuz birga keldik bir yuz bir bir yuz bir jism yigirma tezlik bilan harakatlanayotgan avtomobil tormoz bergach o'ttiz metr masofani o'ngacha kamaydidi tekis eklar uchun harakat qilyapti deb tezlanishning moduli va tormozlanish vaqtini toping ho'p topamiz hozir bir yuz bir fm bir yuz bir to'lqinlarida buni yigirma metr taqsim sekund tezlik bilan harakatlanib s teng o'ttiz metr masofada tezligini o'ngacha kamaytirdi endi bu o'ngacha kamaytirdi tekis harakat qilyapti deb deydi a ni toping deydi keyin qancha vaqtda to'xtaganini toping deydi e qancha vaqt ketdi o'shanga deyapti to'xtaganni emas demak s teng v kvadrat minus v nol kvadrat taqsim minus ikki deyman nima uchun minus ikki deyman savol gapiraveringlar qulog'im sizlarda nima uchun minus ikki chunki jism sekinlauvchan harakat qilyapti tekis sekinlanuvchan sekinlanuvchan harakatda tezlanish nima bo'lardi manfiy to'g'rimi minus qilib qo'yardik oldiga ana demak tezlanishni modulini so'rayaptimi og'aynim tezlanishning moduli ekan shuning uchun ana minus qo'yishga majburman demak esimiz xullas ni topsam a teng mana buni o'giraman o'girsam minus yo'qolib ketadi to'g'rimi minusni qarshidan tashlasa v nol kvadrat minus v kvadrat taqsim ikki s bo'ladi minus ikki yes qilib o'tirmaydi demak v 0 kvadrat 20 ekan ya'ni to'rt minus v ni kvadrati mana 100 bo'ladi o'n bo'lsa pastda 2 ko'paygan s 2 esimiz nechchi 30. ana demak 300, 330 uch yuzni o'ttizga bo'lsam yuz ellik chiqarkani yo besh chiqarekani uch yuzni o'ttizga bo'lsam o'n o'ni ikkiga bo'lsam besh ekanku metr taqsim sekund kvadrat bugun nimagadir juda ham yaxshi hisoblayapman so, ko'z tegmasin demak keyingi mana bu tormozlansh vaqtini qanday topamiz S teng ya'ni mana shu tezlikka qancha vaqtda tushdi v plyus v nol taqsim ikki ko'paygan t o'shandan t ni topamiz t teng 2 s taqsim v plyus v nol bo'ladi to'g'rimi 2 ko'paygan simiz 30 v plyus v nol ikkalasini qo'shsam 30 bo'ladi to'g'rimi o'ttiz ekan demak bu ikki sekundda ozi tezligini mana shunday pasaytirgan ekan bo'ldi besh metr taqsim sekund kvadrat va ikki sekund degan javob bo'ladi d ekan darrov ko'rdim endi ya. yani bir yuz ikki har doim so'rashadi buni ham bir yuz ikkini juda yam ko'p so'rashadi lekin rosa so'rashadi bir yuz ikki qanday bo'ladi deba mayli <coughs> demak bir yuz ikkini o'chirib qo'yaman bir yuz beshga keldik bizar keyingi safar bir yuz ikki bir yuz ikkida endi bu yod bo'lib ketgan har safar so'ra yurgandan keyin aytyaptiki miltiq svolidan uchib chiqayotganda tezlik necha marta katta bo'ladi o'rtasidagi de nisbatan deyapti ya'ni miltiq paq ketdimi o'sha o'qni harakatlanadigan joyi miltiqni ichida bu miltiqni stvoli bo'ladi sвол stol emas sтвол tushunarlimi endi mana bu yerda o'qi nima bo'ladi boshlanish tezligi nol bo'ladi va vektori ham bo'lmaydi bu. Ya'ni paq aytganda tezlik uchun harakat qiladi-da, bu uyog'iga mana bu yerda vx, bu yerda v tezlikka ega bo'ladi deylik to'g'rimi ya'ni aytayapti chiqib ketayotgandagi tezlik deydi mana chiqib ketayotgandagi miltiq stvolidan chiqib ketayotgandagi tezlik mana bu o'rtasidagi ya'ni miltiq stvolni o'rtasiga kelgan paytdagi tezligidan nechi marta katta bo'ladi deb de, so'rayaptida de. endi o'q boshida tinch turgan bo'ladi paq etadi nima bo'ladi tekis tezlanuvchan harakat qilib chiqib ketadi to'g'ri miltiqni ichidan chiqquncha u yog'iga keyin sekinlanuvchan harakat bo'laveradi ya'ni sekinlab qayergadir tushadida endi qaraymiz shu yerda mana bu es masofani bosib o'tish uchun qanday harakat qiladi u tezlanvchan v kvadrat minus v nol kvadrat taqsim ikki a bo'ladimi nimaga teng yo'q boshlanishii yo'q endi bu yerdachi mana s taqsim ikki nimaga teng bo'ladi S taqsim ikkimiz v kvadrat v kvadrat minus v 0 kvadrat taqsim ikki a bo'ladi yana yo'q mana bu ikkilar qisqarib ketsa S yes. nimaga teng bo'lyapti bu yerda S teng v kvadrat taqsim ikki a bo'lyapti yes, şey, yes, bu yerda S teng Vx kvadrat taqsim a bo'lyapti mana ikkilar qisqarib ketdi o'sha S'larni endi tenglab bo'ladimi Ana v kvadrat taqsim 2 a teng bo'ladi vx kvadrat taqsim a mana ular qisqarsa xullas hmm. biz v ni vx ga nisbatan olishimiz kerak o'shanda nechta marta katta ekanligi kelib chiqadi mana uni. demak buni vx ga nisbatan olsam v taqsim vx teng bu yoqqa 2 o'tadi ildizn o ildiz osti ikki ekanligi kelib chiqadi ya'ni chiqib ketayotganda tezligi 2 marta katta bo'lar ekan. degani yoki mana bu yerda tezlik bunga qaraganda ilzozi ikki marta kichik bo'ladi ekan degani nima u yedim palov palov yedim deydiku o'sha narsa ikkalasi ham bir demak keyingi masalaga o'tamiz bir yuz nechchi bir yuz besh ekana bir yuz besh bu ham yaxshi masala qaraymiz endi jism boshlan'ish tezlik bilan tekis tezlanchan harakat qilib ma'lum bir masofani yetti sekunda o'tdi va yetti tezlikka erishdi shu masofaning yarmia tezligi qanday bo'ladi deyapti ya'ni jism v nol teng bir metr taqsim sekund tezlik bilan harakatlanib ma'lum bir masofani o'tganda yetti metr taqsim sekund tezlikka erishbdi endi u o'sha masofani yarmida qanday tezlikka erishadi deyapti hozir chizib ko'rsatib beraman mana, bir mana bu yerdan bu yerga kelguncha mana bu v nol tezlik bilan boshlab bu tezlikka erishdi to'g'rimi endi ya'ni bu s masofani o'tdi deyapti qandaydir masofani o'tdi deyaptida yashiryapti nechchiligini u bizaga kerak emas endi o'sha masofani yarmini o'tganda tezlik qanchaga teng bo'ladi deyapti ya'ni vx o'sha vx topishimiz kerak tushunarlimi demak o'zi esimiz nimaga teng bo'ladi es teng mana umumiy es v kvadrat minus v nol kvadrat taqsim ikki a bo'ladi to'g'rimi endi es taqsim ikki nimaga teng bo'ladi vx kvadrat minus v nol kvadrat taqsim ikki a bo'ladi ikkilar qisqarib ketsa ikkala narsa ham eski teng bo'lib qoladi to'g'rimi mana ikkini o'chirib qo'yaman ikkalasidan ham qisqarib ketgani uchun sizlar alohida yozasizlar man ancha erinchoq odamman bilasizlarku tenglab oiz endi ikkalasi ham eski teng bo'lgani uchun v kvadrat minus v nol kvadrat taqsim ikki a teng bo'lyapti v x kvadrat minus v nol kvadrat taqsim a ga alar qisqarib ketdi ana demak buni bunday qilib yozaman qaranglar v kvadrat taqsim ikki minus v nol kvadrat taqsim ikki deyman to'g'rimi bo'ladimi ba? mana mahraj ikkalasini ham ikkiga bo'lib yozdim mahrajlar bir xil suratlarni ayirtsak yana o'zi kelib qoladi teng v k kvadrat minus v nol kvadrat v nol kvadrat bu buyoqqa plus o'tadi nol butun besh v nol kvadrat bu to'g'rimi nol butun besh v nol kvadratdan v nol kvadrat, v0 kvadrat e minus nol butun besh v nol kvadratga v nol kvadratni qo'shsam nima bo'ladi o'zingiz bilasizlar buni v x kvadrat teng v kvadrat ne minus v 0 kvadrat p plus taqsim 2 kelib qoladi ki to'g'rimi shunaqa kelib qoladi bunday soddalashtirib olinglar, nima endi muammo emas-ku. endi buni kvadratini yo'qotmoqchi bo'lsak bunday kelib qoladi xohlasanglar mana bu hisob kitobga tushunmagan bo'lsanglar to'g'ri mana bu yerga sonni qo'yinglarda ni topinglar muammo yo'q tushunarlimi mana shu yerda to'g'ri son qo'yinglar yoki bu yerda sonni qo'yib yuboringlar hammasiga mana v 0 vlar bor v topeinglar bemalol endi ohlasanglar mana bu keltirib chiqaringlar endi qiyin emasku ildiz osti buni kvadrati nechchi qirq to'qqiz plyus mana buni kvadrati bir taqsim ikki qirq to'qqizga birni qo'shsak ellik ellikni ikkiga bo'lsak -el yigirma besh yigirma beshdan besh chiqadi demak mana bu o'rtasida ya'ni masofani teng yarmidagi tezlik besh ekan ana deydiku charchatyapti bu video darslar ochig'i borku rosa chiroyli charchatyapti ko'p vaqtda oladiganlar ayniqsa bir yuz besh endi mana shu mavzu o'zi charchatishi kerak ekanda bu mavzu charchatmasa endi uyat bo'ladi boshqa qaysi charchatadi shu charchatmasa bir yuz yigirma ikkita masalasi bor yaramasdi hazillashib so'kaman bilasizlarku endi bir yuz besh ketdi bir yuz oltiga kelibmiz bir yuz olti jism nol tezlik bilan deydi a tez xullas tezligi ik marta kamayadi deyapti de qancha masofani bosib o'tgani bo'ldi buni ham so'rashadi ko'p ko'p jism v vnol tezlik bilan harakatlanyapti ekan a tezlanish bilan va qandaydir masofani o'tganda deyapti qanday masofani o'tganda deyapti tezlik ikki de marta kamayadi deyapti tezlik ikki marta kamaydi degani nima degani nol taqsim ikki bo'lib qoldi tezlik deganimi tezlik shunaqa bo'lib qoldi deganimi ya'ni ikki marta kamayishi uchun nimaga nisbatan kamayishi kerak boshlan'ish tezlikka nisbatanda esni topish kerak ya'ni qandaydir es masofani bosib o'tguncha v nol tezlik bilan harakatlanayotgan jism tezligi v nol taqsim ikki bo'lib qolishi kerak a tezlash bilan harakat qilib mana bu es masofani o'tganda tushunarlimi de. ana demak esimiz teng uh, v nol kvadrat taqsim ikki eh, mana buni kvadratidan buni kvadratini ayirib minus ikki aga bo'lishim kerak to'g'rimi chunki tekis seklanuvchan harakat bo'lyapti sekinlanuvchanligini qayerdan bilai tezlik kamaydi a tezlanish bilan harakatlanib to'g'rimi ana demak bu minusni yo'qotish uchun to'ntarib to'ntarioraman v nol kvadrat minus v nol kvadrat taqsim to'rt taqsim ikki a bo'ladi ana bunga to'rtdan maxraj bersam uch v nol kvadrat taqsim to'rt bo'lishi kerak to'rtni pastga tushirib yuboraman mana bu bilan ko'payib sakkiz a bo'ladi ana demak uch v nol kvadrat taqsim sakkiz a bo'ldi demak bir yuz yetti ja крупный masala bo'lmasa bir yuz yetti qani u крупный ekan o'chirmasam bo'lmaydi katta masala bir yuz yetti endi bu ham yaxshi masala juda judayam ko'pchilik nima deydi abituriyentlar baribir so'raydi har yili juda ko'pchilig so'raydi bir yuz yettini ham demak bir yuz yetti qaranglar youtube kanalimizga telegram kanalimizga telegram guruhlarimizga hammasiga obuna bo'lib qo'yinglar baraka topinglar va obuna bo'lishdan tashqari ko'proq videolarimizni youtubeimizni o'zida ko'ringlar maylimi nimaga aytayotganimni juda judayam yaxshi bilasizlar sizlar sizlaro'zi ana demak bir yuz yetti mayli endi salomat bo'linglar reaktiv samolyot yerda deydi olti yuz qirq metr uzunlikdagi yo'lda uchib keta oladi deydi olti yuz qirq metr Uh, uzunlikda uning motorlari deydi samolyotga a teng besh metr taqsim sekund kvadrat tezlanish bera oladi deyapti samolyot faqat o'z motorlari yordamida uh, boshqa endi kemaga o'tdik bo'ldi yigirma tezlik ekan uni o'zim tushuntirib uboraman buni shartini yozganni foydasi ham yo'q ekan foydasi ham yo'q o'zi shu paytgacha foydasi bo'lmagan shartini yozib bo'lmaydida buni qaranglar samolyot deydi yerda uchib ketish uchun olti yuz qirq metr masofani bosib o'tib keyin uchib ketar ekan olti yuz qirq metr masofani bosib o'tib keyin uchib ketadi bu yoqqa ya'ni tezlanish besh metr taqsim sekund kvadrat ekan o'sha motorlari samolyotga besh tezlanish bera oladi tushunarlimi ya'ni buni boshlanish tezligi nima bo'ladi buni nol bo'ladi demak vektori ham yo'q bo'ladi demak nol 0 tezlikdan qanday tezlikka erishganda bu uchib keta oladi o'shani men topib olay boshida ya'ni qanday tezlikka erishganda u uchib ketadi o'shani topib qo'yaman yaxshimi maylimi <laughs> deydi S teng v kvadrat minus v 0 kvadrat taqsim 2a dan foydalanaman va mana bu nol to'g'rimi v teng ildizosi 2as. hozir svet lup etdimi Ha? sizlarga ham shunaqa tuyuldimi menga shunaqa tuyuldi nimagadir chiroq deydimi? ikki ko'paygan a 5 ko'paygan 640. yuz qirq nima olti yuz qirqni o'nga ko'paytsam olti ming demak 80 metr taqsim sekund tezlikka erishgandan keyin samolyot boyagi reaktiv samolyot bo'lsa kerakda vuv uchib ketar ekanda reaktiv samolyot bo'lsa shunaqa kam tezlikda ham uchib ketaveradi reaktiv samolyot u o'zi aytib qo'ygan ekan reaktiv samolyot deb ana endi deyapti de aytyaptiki de kemada deyapti de avia tashuvchi kema bor ekan aviatashuvchi kemada u o'sha ya'ni bu aviatashuvchi kemamizni o'zi ham qandaydir v nol ya'ni yigirma metr taqsim sekund tezlik bilan harakatlanayotgan avia kemada deyapti uchib keta olishi uchun deyapti mana bu yerdan kelib bunday vu ko'tarilib keta olish uchun mana bu kema palubasini uzunligi kamida qancha bo'lishi kerak deyapti mana bu mana shu sx so'roq endi qarang endi kemani ustida qancha vaqtda o'sha tezlikka erisha şey oladi o'shani topib olaman boshida qaranglar bu esimiz nimaga teng bo'ladi ya'ni bu uh, nol baribir nol bo'ladi to'g'rimi ya'ni boshlang'ish tezliksiz harakatlanadi kemani ustida ya'ni o'zining xususiy tezligi nol bo'ladi boshlang'ich tezligi xususiy lekin hmm, kema bilan birga ketyapti ya'ni kemaga nisbatan tezligi nolda buni ya'ni kema bilan birga ketyapti bu ham shuning uchun kemaga nisbatan tezligi yo'q o'sha şey, nima samolyotni reaktiv samolyotni o'shaning şey uchun bu esk masofani topamiz nimadan ata kvadrat taqsim ikkidan lekin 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 o'zini umuman olganda mana bu qirg'oqqa nisbatan tezligi bor ya'ni yigirma tezlik bilan ketyapti u to'g'rimi lekin mana bu nuqtaga nisbatan tinch turibdi ya'ni kema yigirma tezlik bilan ketayotgan bo'lsa mana kema yigirma tezlik bilan ketyapti mana shu yerda qolib ketaveramanmi yo'q raketa boyagi reaktiv samolyot ham 20 tezlik bilan ketaveradi to'g'rimi ustida turibdi endi u endi men yuryapman bu yerda u yurmaydi yurishi shart emas kema qanday tezlik bilan ketayotgan bo'lsa xuddi shunday tezlik bilan ketaveradi ya'ni unga yaxshiroq bo'ladi ya'ni tezroq boyagi 80 tezlikka erishadi to'g'rimi mana bu 80 tezlikka tezroq erishadi ya'ni endi buni boshlanish tezligi bor deb qarasak ham bo'laveradi ya'ni endi qancha vaqtda erishadi o'sha tezlikka o'shani topishim uchun nol plyus ai qilishim kerak chunki mana bu kemani tezligi bunga o'tadi albatta tushunarlimi endi yani v nol bir tarafdan nol nimaga kemaga nisbatan boshlanish tezligi nol